o'zbekiston respublikasi prezidentining matbuot xizmati xabar berishicha o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning taklifiga binoan koreya respublikasi prezidenti mun jae in 2019 yil 18-21 aprel kunlari davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ladi davlat rahbarlari o'zbekiston va janubiy koreya o'rtasida muntazamlik kasb etgan oliy darajadagi muloqotning davomi sifatida strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash savdo iqtisodiy investitsiyaviy moliyaviy texnik va gumanitar sohalardagi amaliy hamkorlikni kengaytirish istiqbollarini muhokama qiladilar mintaqaviy va xalqa xalqaro ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashadilar tashrif dasturida prezident mun je inning o'zbekiston respublikasi oliy majlisida nutq so'zlashi davlat rahbarlarining ikki mamlakat yetakchi kompaniyalari biznes forumida hamda toshkent shahrida koreya madaniyati va san'ati uyining ochilish marosimida ishtirok etishi ko'zda tutilgan shuningdek samarqand shahriga tashrif ham rejalashtirilgan muzokaralar yakunida qo'shma deklaratsiya qabul qau qilinishi salmoqli hukumatlararo va idoralar aro hujjatlar to'plami shuningdek savdo shartnomalari va investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirish bo'yicha bitimlar imzolanishi ko'zda tutilgan